Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video обзор larimizda do'konimizdagi eng katta 260 litrli заводской бетономешалка mizni qisqacha video обзор larini qilib, narx-navolarni aytib o'tib ketamiz hamda заводской бетономешалка mizni bitta ishlatib tekshirib beramiz. Ungacha sizlar kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yaverasizlar. Kanalimiz obunachilari uchun chegirma narxlarda, arzon narxlarda qilib beramiz. Ko'rib turganlaringdek 260 litrli заводской бетономешалка mizni tayyorlab qo'yganmiz. Apparatimiz шестерня li variantlarda bo'ladi. Eng muhimi, шестерня lari чугун variantlarda, yedirilib ketmaydigan variantlarda bo'ladi. Apparatimizni o'zini dastalarigacha mavjud bo'ladi. Xohlagan joylaringga olib borib, bemalol yetalab, to'kib foydalansalaring bo'laveradi. Eng muhimi, apparatimiz ham chap tomonga, ham o'ng tomonga to'kib foydalansalaring bo'laveradi. 0,25 kubli variantlarda do'konimizga yetib kelgan. Xohlasalaring tikka qilib qo'yasizlar, xohlasalaring yonbosh qilib qo'yib, aralashtirib foydalanaverasizlar. Apparatimiz 3 ta pichoqli variantlarda bo'ladi. Uchtalik pichoqlari bilan aralashtirib berishga mo'ljallangan. Ko'rishlaring mumkin. O'zini ichidan bolt yekkalarigacha chiqadi. Bemalol o'rnatib foydalanaverasizlar. Apparatimizni motorlariga 6 oy garantiyalari beriladi. Motorlari ham 1 kilovatli motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Заводской бетономешалка mizni ishlash jarayonlarini ko'rishlaring mumkin. Judayam silliq hollarda засыпка laringni, shag'allaringni, xohlagan turdagi narsalaringni bemalol aralashtirib beraveradi. O'tirib yoqadigan knopkalari ham judayam ideal hollarda o'rnatilgan bo'ladi. Undan tashqari, bizni do'konimizda barcha turdagi заводской бетономешалка lardan yetib kelgan 160 litrdan boshlab 260 litrgacha bo'lgan заводской бетономешалка lar do'konimizda mavjud. 260 litrli заводской бетономешалка mizni narxi 3 million 700 ming so'm chiqadi. Agarda kanalimizga подписка bosib, like tugmachasini qizartirib qo'yadigan bo'lsalaring, kanalimiz obunachilari uchun arzon narxlarda qilib beramiz. Video tagida nomerlarimiz mavjud. Aloqaga chiqib заказ berishlaring mumkin. 12 ta viloyat bo'ylab доставка larimiz mutlaqo tekin hollarda amalga oshiriladi. Manzilimizni eslatib o'tamiz. Qo'qon shahar, Navoiy massiv, Malina svetoforining yonginasida joylashgan qurilish texnikalari va svarka apparatlari do'koni bo'ladi. Kelib arzon narxlarda xarid qilishlaring mumkin. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat.